Xitoy davlati 1,5 milliard aholisi bilan qanday qilib kuchayib ketdi? Hech o'ylab ko'rganmisiz? O'zi aslida aholisi juda ham ko'p, 1,5 milliard. U aholini ham qornini to'yg'izish, ham ishli qilish juda ham qiyin masala edi. Misol, 1980-yillarda juda ham qashshoq bo'lgan Xitoy davlati. Lekin hozirga kelib 20 trillionga aylandi Xitoyda iqtisodiyoti. Chunki ular Garvard kabi oliygohlarning metodlarini o'rganib, kitob qilib yozishdi. Bu kitobni ham xitoylik yozgan. Biz esa o'zbekcha tarjima qildik. Bu kitobni o'qiydigan bo'lsangiz, o'zingizni ko'zga ko'rinmas xatolaringizni tushunib yetasiz, do'stlar. Rivojlanmoqchi bo'lsangiz, eng zo'r tanlov Garvard metodi. Hozirda sotilmoqda. Kalibr Booksga murojaat qiladigan bo'lsangiz, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beradi va yaqinda bu kitobni taqdimoti bo'lib o'tadi. Lekin avval o'qib chiqing, birgalikda muhokama qilamiz. Taqdimoti esa faqatgina Toshkentda emas, Farg'ona, Andijon kabi viloyatlarda ham bo'lib o'tadi. Qachon va qayerda bo'lishi esa Kalibr Booksning Instagram ijtimoiy tarmog'idan e'lon qilinadi. Va men ham o'sha yerda bo'laman, do'stlar. Va o'zimni tajribalarimni ham birozgina bo'lishaman.